Hello YouTube baxtli, sizlar bilan men Shoh Gamer va biz bugungi videomizda armiyamiz o'ta darajada kuchaydi. Buni endi kreativda olaman. Kel o'yinga. Yaxshi. Men hozir Minecraftga o'tdim. Ha, endi umuman qatmaydi. Hozir katta anu qilichcha. Maniki. Teleport. Mana. Uy complete iron. Kirsa shunda chiqib ketaman. Shuni. To'xta. Bo'ldi. Endi umuman vashshim qotmasligi. O, ana endi qotmayapti o'sha. Sal-pal qotyapti, endi mayli. Unchalik zo'r, dohuya zo'r emas u. Endi chidasa bo'ladi, davlas bo'ldi. Gapni qisqa qilamiz. Ularni tashlab olamiz endi. Hammasini tashlayman. Yo'q, yana meni qilichim bor ekan. Endi ham bor. Teleport qilaman. Armiyani kuchaytirsin. Yo'q. Musullarni endi tashlab yuboramiz. Hammasi musul. Давай. Bir bo'ladi. Endi bosamiz armiyani. Umuman qatmaydi, chunki men Nasr akasini chiqarib tashladim. Qotsa, o kiyimlarni daxuyasini bilasan. Ey, to'xta. Sen boshqacha kiyim kiy. Axir menman qirol, ey. Nezeritli kiy, nezerit. Nezeritli sarkarda bo'lasan. Men esa bunimda rangini o'zgartirib olay. Ha. Qalqonni rangini. Qo'y, bu Ana bu. Ey, Jonda bitta bir soatga berildi. O'chirib yubor. Bu kiyimda bu kiyma. Nezeritlini kiy. Menman qirol, ey. Serverdan chiqarib yuboraman. Bo'pti. Endi yana Nezeritli kiy. Yaxshi. Men Bor, sen chegarani qur, men baytlarni o'g'irlayman. Bor. Men baytlarni quraman. Bo'lmasa bosh kiyimim tursin. Ha, bo'pti, bosh kiyiming sarkardani-ku axir. Ammo senga katta ko'rinyapti. Ha, bo'pti, bor sen. Chegarani qur. Mana qilichmi? Mana qilich 16 attak. Mana qilich 16 attak. Давайте. Kirsa bo'ldi, kirgan. To'xtab turinglar, men mana ularni uzoq-uzoqlarda sinay. Akmas atik. Atik. Sakkiz otiq. Atak, atak, atak. Chegara. Pastga tush, ey, pastga tush. Bor, chegarani katta qur. Ammo ja katta ham qurib yuborma, mani ko'ldan o'tmasin. Shu ko'lga yaqin qo'yapman. Qani? Mana buni zo'r desa bo'ladi. Bu yerda janglar o'tkaziladi. Mana. Hopmi? Ketdik. Bu yerda juda katta qilyapman, aytib qo'y. Mana shuncha. Aytam. Ha. Hozir yana qotiydi. Hop, mana bu ham zo'r qasrcha ekan. Hozir anaqacha 30 sekundlik. Prepare for battle. Aytdimmi? Battle. Nima bu? Urush bo'ldi. Kelar. Yeter. Nice try. Keep going. Bular qanday yo'q? Balki qasr bo'lgan dedi. O'zimizni qasrimiz. Ha, zo'r bo'lardi. Yoki bularni olib tashlash imkon bormi? To'xta, ana. Такой. Shunaqa. Prepare for Vay, battle. To'xtanglar. Kreativda sal tezroq qo'y. Lo'li bor joylarga uzunroq qo'y. Bilasan-a o'zing? O'zim bilaman, ko'rgan. Yaxshi, ular senga ishonib topshirdim. Men boshqa ishlar bilan shug'ullanaman. Yo, batti batti yo'q foramikin a? To'g'ri. Yo'q forsam bo'larmikin? Atqorga yomon zo'r joy qo'yib qo'ygan bor. Yo'q, qoldi. Endi bu safar tepaga chiqib olaman ekanda. Mana. Men tezlashdim. Yaxshi-da, shunisi ham. Oho, ancha uzun bo'ldi. Bir Mana. 12gacha qilsam yetar. Mana. Yo'q qo'ydim monetini, mana. Endi qasr. Bizning qasr emas. Topma? Bu. Faqat bu qo'shimcha hollarda. Sari hollarda yo'q. Balki endi muzlisi qo'ydim. Mana. Uyda qarang, shuncha qildim. Arena Scorpio. Qara, Yana mekka Qara. qilsam, Bayt urush xonasi bo'ladi. Bayt nezeritli. 5gacha qilsam yetar. O'rab chiqamiz. Bo'lib. Yangi olaman-da endi nezeritli. Nima? Qalay? Qasrmi? Hmm. Shunday qilib olib ketishim kerak. Mekkacha yerdan boshlab ket. Mana shunda hamma shunaqalar ko'rib chiqamiz. Mana. Oho, dahshat ekan nezeritlisi. Qani? Mana. Uyda. Afsuski, bayt bizni qasrimiz bu. Bayt vizirlarni qasri bo'ladi. Buncha vizirlar yaralsa kerak. Ha, buni ko'rganmiz. Ok, bo'pti hozir. Kirasmanda qizini video qo'ya. Yo'q, kirasman burada buni narsa yo'q. Ha, yolg'on. Mod tushirgan конечно. Paylat ana bo'ldi. Endi bir blok yana qasrlaymiz ekan. Oho, mana bu yer menga yoqdi. Qanaqalik? O'rmon. O'rmonlimi? Mhm. Vau, chetki-yu. Bir blok surildim. Baytam jang xonasi bo'ladi. Chunki mana u konni yarmiga qo'yyapman. Shunga bir blok surildim. Village Arena, Medieval Village. Va nihoyat qani bizni uychamiz qayerda? Medieval. Men uychamizdan uzoqda quryapman. Ammo uychamizda yongan borsin-da, pastroqqa tushdi. Uychamizda yongan Mana borsin. uni ko'rinayor. Ha, arena ko'rsatib turib. Uychamiz endi bizda qayda? O'ngda, chapda. Tepada, pastda. Ha, seni ko'rdim. Mana, yaxshi. Mana qara. Mana ikkacha qurib, mana. Qayergacha? Mana shu ikkacha qurib, Ko'rmayapman. Taxtani ko'rsang bilasan. Ha, mana mana men ikki taxta qo'yib qo'yganman. Shu ikkacha qurasan. Qayergacha qo'ygansan? Men mekka bo'pti. Mana shu ikkacha qurib, mana shunday uzun endi ketaverasan. Chunki o'zing uzoqdan boshlab qo'yibsan de. Pastga tushib, mana mana yerda taxtagacha. Bo'ldi, tushundim. Tog'dan o'tasan-da endi. Keyin bu yerdan yurib, mana. Keyin ozgina o'tarkan. Endi Mana. haligimda bo'ldi. Arenani kuchaytirish kerak. Ya, Ha, tushamiz senga? tushsa kerak. Ozgina yana olaylik. Necha foiz qolibdi? Quvvat tejash rejimini yoq. 15. Quvvat tejash rejimini yoq. 5 qolguncha o'ynaylik, mayli. Ana, senga imkoniyat. 7 qolsin, nima aytaman? 5 qolguncha. 5 qolganda xayrlashamiz. Nimada? Ha? Nimani? Village Arena. Endi mana shuni ham tepa qilib qo'yay, keyin boslanib o'tmaydi. Qo'ydi, tushunchali. Bizni uyimizda yonida ekan mana arenalar. Mana. Ammo sen asha qachon qurma? Mana shu taxtadan keyin qur. Mana yovuz aka emas. Kimdir buzib tashlayapti yerdagilarni. Xullas, shu taxtadan, mana shu ko'ldan mana ikkachi. Qo'lim olib ketdi. Tez, endi tezlik ishlaymiz. Tezlik. Yo'q, mana shu Tezlik ikkachi. ishlaymiz, tezlik. Ikkinchi taxta Tezlik keyin ishlaymiz, tezlik. mana shunday Tezlik yurib yurib. ishlaymiz. Endi men tezlik ishlayman, tezlik ishlaymiz, tezlik. Qani seni Tezlik taxtalaring? ishlaymiz. Ha, mana mana qara. Xuddi mana shu tekizlikda chiroyli chiqibdi. Suvga ham qara mana. Mana suvda taxta qo'yib beryapman mana. Tezlik. Mana shu taxtaga. Tushdi. Hozir to'xta. Gapirma. Yo'q. O'chmadi. WhatsApp. G'ingillatma. Sizlar bilan men Shoh Gamer qirol bo'ldim. Yangi videolarga ko'rishguncha. Bu meni davlatim sizlarga yoqmasligi mumkin. Ammo siz menga obuna bo'lib, mana shu videolarimni oxirigacha ko'ringda. Shunda haqiqiy qahramon kimligini bilib olasiz. Men qahramonman, qirol. Medieval mana. Mana inson, ha bo'pti. Sizlar bilan men Shoh Gamer bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.